Shu spiralni mini abort ekanligini man 100 martalab sizlarga tasdiqlab bera olaman. Chunki ayol kishi нормальный menstruatsiya ko'rib yuradi, spiral qo'ygandan keyin 2-3 oyda bir marta birdan sharillab ko'p qon ketib qoladi. 1-2 kun задержка bo'ladi, ba'zan bo'lmaydi. Birdan sharillab ko'p qon ketib qoladi, ichidan ipir ipir bir narsalar tushgandek bo'ladi. Mana shu paytda aynan mini abort bo'ladi, chunki spiral spermatozoidlarni ushlab qololmaydi. Spiral tuxumdonlarda bo'layotgan ovulyatsiyani подавлять qilmaydi. Folikulogenez ketaveradi, ovulyatsiya bo'laveradi, tuxum hujayra chiqadi, spermatozoid tuxum hujayraga yetib boradi, оплодотворение bo'ladi, urchiydi, ya'ni va u bachadon ichiga keladida, boyagi spiral boyagi kelgan embrionni o'rnashishiga mana shunaqa xalaqit qiladi. Mana, chunki bachadon постоянно qisqarib turadi, spiralni tashqariga chiqarib yuborish uchun. U har bir qisqarganda tuxumdonlar "Ha, gormon kerak ekan", deydi, раз, выброс гормона bo'ladi.